Salom, bolalar. Sizlar bilan TTT Uzr. Sizlar bilan hozir FPS Flick. Bu Flickmidi? FPS edi, bolalar, FPS. Sizlar bilib olasizlar, FPS bilasizlar. FPS o'ynaymiz. Давай mi? Boshladik. Qani, bolalar? Bir yorib yuboraylik. İyi, bola. Neta otib qo'yibmanmi? Ana, bolalar, bittasi. Ay, ana, bolalar, ikkitasi. Yo'q, boshqa yo'q. Bolalar, asam buzyapti. Shu desanglar, hozir to'rtta, beshta o'ldiray. Bo'ldi. Endi asam aniq o'zi, bolalar. Ana, bolalar, uchta. 13ta bo'ldi. 13. Men ungacha o'rtog'im kelyapti. Qo'ldan narsa o'rtog'im keldi. O'rtoq, gapir. Tanishtir o'zingni, kanalingni ayt. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan TTD Gaming uzi bo'lyapti. Like bosh unutmang. Bu yangi kanal. Ha, to'ppa-to'g'ri. Kanal rivoji uchun like, kommentariy, подписка ayanglar. Shu подпискani qizil qilib turinglar-da, bitta urib big'illab, bo'g'ib rangini o'chirib tashlanglar. Kul rangi. Hech nima ketmaydi sizlardan. 1-2 soniya ketsa ketadi. Men o'zim MSR Gamingman. Yozilishini aytib qo'y. Seni obunachilaring mendaqa aktiv qilolmaydi. Obunachilar. Obunachilar, bir aktiv bo'linglar. Meni eng katta aktivim 2800 ta. Ketma-ket kunlik 5 ta obunachi kelgan. Yaqinda ochgan kanalim. Bu hozir 4 ta deding-ku. Boya ko'rsam yana bitta qo'shilibdi. Boshqa telefon yo'q. Boshqa telefon yo'q atak. Boshqalar telefoni bormi? Hozir boshqalar telefonidan obuna bo'lib qo'ydim, bo'ldi-da. Atak boshqalar telefondan ko'rgani yo'q. Atak normalniy. Qaranglar, hozir TTT Gaming bilan musobaqa qilamiz. Hozir emas. Keyingi qolgan telefon olib kelganda qilamiz. Yo'q, hozir aktiv bo'yicha qilamiz musobaqani. Sizlar bilan meni obunachilarim bellashadi. Qani kim ko'proq aktiv qiladi? Ana shu kim ko'proq aktiv qilsa, yutqizgan odamga 50 ming so'm beradi. Ertaga ikkamiz birga bo'lib video chiqaramiz. Kimniki ko'p ko'rilar ekan, ko'ramiz. Bo'ptimi? Sizlar bilan bugun MSR Gaming bo'ladi. Qolganini tilimiz hep chiqib ketdi. Bo'pti, bolalar. Sizlardan like kutaman. Unda men bilmadim. Yopib yuboraman, bolalar. Bo'pti, bolalar. Like'ni uringlar, bosinglar.